O'zing yo'qol bu yerdan, ho'kiz. San tilingga qaragin. Shunda olaman-da tilingni. Ko'tingga tiqib qo'yaman, tushundingmi? Voy, qayerdan kelib qoldi bu? O, san kim bilan gaplashayotganingni bilasanmi? Mani kimligimni bilasanmi? Man xizmat ko'rsatgan artist. Mana senga xizmat ko'rsatgan. Bu xizmat ko'rsatgan mol. Ha? O'zingga keldingmi? Ha. O, endi eshit. Hozir o'g'limdan kechirim so'raysan. Agar xohlamasang, men senga bu yog'ini qanaqa ssenariy bo'lishini aytib beraman. Sani tilingni shundoq suqib olaman-da, sug'urib Romkaga solib qo'yaman. Har kuni ertalab unga maza qilib qarab o'tiraman. Tushundingmi? Agar заява yozadigan bo'lsang, mani bolalarim shahar chetiga borib ko'mib kelishadi sani. Сука. Tushundingmi? Aa, tushundim. Tushundim dedim-ku. Man aytgan so'zlarimni qayta olaman. Uzr so'rayman. Сука. Ketdik.